Har bir tabrik Bu mehrning ovozi. Tabrik vaqti sizlar bilan go'zal va betakror ovoz sohibasi. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Feruzaxon, yaxshimisiz? Sog'liklaringiz yaxshimi? Ha, yaxshi, rahmat. Sog' bo'ling, rahmat. Go'zalim, avvalambor sizni bugungi go'zal ayyomlaringiz hayotingizdagi eng unutilmas kunlaringizdan biri bo'lmish, Rasulimizga ummat bo'lgan muborak shukrona kunlaringiz bilan, yana bir bahoringiz bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Rahmat katta. Sog' bo'ling, ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Allohim o'ylagan barcha yaxshi niyatlaringizga, ezgu tilaklaringizga yetkazsin. Ayni daqiqalarda siz bilan ijtimoiy tarmoqlarda faoliyat yuritayotgan Dil izhorlarim loyihasi va boshlovchisi mashhuri jahon bo'laman. Bezovta qilmadimmi? Yo'q, opa. Rahmat. Qilmadingiz. Rahmat, sog' bo'ling. Bugungi ayyomlaringiz munosabati bilan bir yaqin insoningiz siz tomon go'zal tilaklar, samimiy tabriknomalar yo'llab qolibdilar loyihamizga. Shu maqsadda siz bilan bog'landik. Ha, rahmat. Nima deb o'ylaysiz? Qaysi bir mehriboningiz yo'llagan bo'lishlari mumkin? Yaqinlarim ko'p, oila a'zolarimdir. Biror bir taxmin aytib ko'ringchi. Qaynasinglimdir. Innayamdir. Mashalloh, mayli o'zim ayta qolaman. Bugungi ayyomlaringiz munosabati bilan oila a'zolaringiz, yaqinlaringiz, shu jumladan onajoningiz Matlubaxon opamiz, akajoningiz Nodirbek aka, ukangiz Diyorbek, kelinoyingiz Dilafruzxon va barcha yaqinlaringiz nomidan dadajoningiz Ibrohimjon akamiz tabriklayaptilar. Rahmat katta. Sog' bo'ling. Ilohim sog' bo'lsin. Ilohim aytganingiz kelsin. Mening farishtam, go'zal qizim uchun chiroyli tilaklarimni o'zingiz chiroyli yetkazib bering deya biz tomon yo'llab qolibdilar. Ruxsatingiz bilan o'qib eshittirib qo'yamiz, qabul qilib olasiz. Ha, rahmat. Assalomu alaykum, ko'zimning oqu qarosi, yuragimiz parchasi, Allohimning yerdagi farishtasi, jannatdagi gullarning eng sarasi, jonim qizim. Allohim menga bergan eng buyuk inoyatim. Bugungi shukrona kuningiz olamlarni quvonchga to'ldirib, xonadonimizni shodliklarga to'ldirib dunyoga kelgan kuningiz, go'zal ayyomingiz chin muborak bo'lsin. Chin qalbimdan tabriklayman. Ilohim eng ulug' yoshlarni qarshi olmoqligingizni tilab qolaman. Umringiz uzoq, rizqingiz ulug', tanangiz sog', toleyingiz baland bo'lsin. Hech qachon dard ko'rmang, go'zal qizim. Ilohim bu hayotda faqat go'zal, yaxshi kunlarga guvohlik qilsin ko'zlaringiz. Allohim eng ulug' baxtlarni nasib etsin. Ikki dunyo saodati bilan siylasin. O'zi suygan, o'zi siylagan bandalari safida bo'ling. Jonim qizim, qadrligim, o'ylagan barcha ezgu tilaklaringizga yetib yuring. Ko'zlaringiz faqatgina yaxshi kunlardan, baxtlardan, shodliklardan yoshlansa yoshlansin. Inshaalloh jannat saidalari safida turmoqligingizni, ikki dunyosida ham yuzimizni yorug' qilmoqligingizni Allohdan so'rab qolaman. Ilohim tushgan joyingizda hamisha aziz va mukarram bo'ling. Baxtingizga ko'zlar tegmasin. Hamisha Allohim sizni asrab avaylasin. Barchamiz sizni yaxshi ko'ramiz hamda qadrlaymiz. Yomon ko'zlardan, so'zlardan o'zi asrasin Allohim. Hamisha yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin hayotingizda. Tabriklayman yagona go'zalim. Bugungi ayyomlaringiz yana bir bora muborak bo'lsin. Qizim, qoshing bilan ko'zing meniki. Goh shirin, goh achchiq so'zing meniki. Shukrona aytaman boringga takror, yaxshimi, yomonmi o'zing meniki. Umidim g'unchasi sensan jon bolam. Orzuyim gulchasi sensan jon bolam. Hayotdan ilinjim bor mening illo, ilinjim ilinji sensan jon bolam. Qizim suyanganda tog'im bo'lsang bas. Ishonganim mening bog'im bo'lsang bas. Umrim omonatdir aytsam aytmasam, ortdagi shamchirog'im jonim bo'lsang bas deya samimiy tilaklariga yakun yasabdilar. Rahmat katta, ilohim sog' bo'lsin. Dadam ham baxtimizga, ayam bilan qo'sha qari baxtli bo'lib yurishsin, hojilarga borishsin ilohim. Ilohim. Rahmat, shunchalik eslab beribdi. Ilohim. Safarda yuribdi, eson-omon ishlab kelsin shahlarda. Ilohim aytganingiz kelsin. Eson-omon ishlab kelsin. Ilohim aytganingiz Men ham kelsin. dadam rosa yaxshi ko'raman. Dadam suyangan tog'im men, rahmat katta. Mashalloh. Ilohim baxtimga sog' bo'lsin. Ilohim, ilohim, aytganingiz kelsin, otajonlarimiz hamisha baxtimizga sog' bo'lsinlar, mana shunday kunlarimizda yonimizda tursinlar, duogo'yimiz bo'lib yursinlar inshaalloh. Keyingi ayyomlaringizda birgalikda nishonlashlikka Alloh nasib qilsin. Tabriklayman yana bir bor. Go'zal yuzingiz hamisha kulib tursin, bundanda ulug' yoshlarni Allohim nasib etsin. Siz uchun atalgan yana bir sovg'amiz bor, go'zal bir taronamiz dadajoningiz tomonidan yo'llangan. Dasturlarimiz davomida kanalimiz orqali tinglab bahramand bo'lishingiz mumkin. Bo'pti, rahmat katta. Dadam ham sog' bo'lsin, iloyim baxtimizga. Inshaalloh. Sog' bo'ling, go'zalim, salomat bo'ling. Yana bir bor tabriklayman. Rahmat. Rahmat. Ko'zlaringga boqsam dardlarim ketar. Sen va ukang bori menga yetar. Alloh menga bergan to'rt muchasi sog'. Sardorim.